Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bozor oshxonasidagi qiz. 23-chi qism. Pastkash kimsaga dilhayot tufayli mehr bilan boqishga majbur edim. Biroq bu mehr onamni o'ylaganim sayin so'nib borardi. Shuni yuziga aytkim keldi. Oltiboy aka, enam ancha vaqtdan beri kasal edi. Davolatish uchun otam pulini ayamadi. Mol ham qolmadi, qo'y ham. Qarindoshlar qarz beraverib charchashdi. Axir hech kimdan pul topolmay, enamni o'z holiga tashlab qo'ydik. Ishonyapsizmi, o'z holiga? Shu payt yotoq eshigi ochilib, Dilhayo indamay chiqib keldi va bir chetga o'tirdi. Nimadir demoqchi edi, hikoyamning davomi qiziqish uyg'otdi shekilli, quloq solishni ravo ko'rdi. Ammo shunday alfozda o'tirardiki, gapimni tugatganim zahoti yuragidagi toshib kelayotgan dardlarni to'kib solajagi muqarrar edi. Juda ham bemehr ekansizlar, dedi Oltiboy aka. Yo'q, yo'q. Siz davomiga quloq soling. Bizning qishloqda tilanchilik degan narsa yo'q. Birovning hayotini saqlab qolish uchun boshqa bir kishining molini o'g'irlab o'tirmaydilar. Mening inam bitta. O'rnini hech bir inson zoti, hech bir boylik, hech bir ilohiy tushuncha bosolmaydi. Men shunaqa tarbiya ko'rgan yigitman, lekin shuncha mehr muhabbat bo'la turib, men ham boshqalar ham xuddi o'limini kutayotganday enamni unutdik. Doktorlar yaqin ortada operatsiya qilish kerak, bo'lmasa uzoq yashamaydi deyishdi. Operatsiyaga bitta mashinaning puli kerak edi. Vaqt bor-ku deb umid dunyosida yashadik. Tez orada kartoshkamiz yetilib qolishi kerak edi. Nihoyat hosilni yig'ib terib oldik, lekin o'zimizga o'xshagan ham qishloqlarimiz tuproq narxini belgilashdi. Bozor deb shuni aytsalar kerakda. Mozorga til tekkizish mumkin, bozorga esa yo'q. E'tiroz bildirdi Oltiboy aka. Nega deganda? Mozordagi odam hayotlik chog'larda ko'p qabihliklar qilgan bo'lishi mumkin. Bozor ichidagi odamchi, istaysizmi yo'qmi, narx-navoga bo'ysunadi. Uni ayblab bo'lmaydi. Agar mening holimga tushganingizda falsafa to'qib o'tirmasdingiz aka. Xayriyat, Iroqli bozorda kartoshka narxi oshganligini eshitib qoldik. Xayriyat deganimga Oltiboy aka miyig'ida kulib qo'ydi. Katta foyda ko'rish uchun bu yoqqa chopgan desangiz, xato qilasiz. Birinchi navbatda enamni operatsiya qilishlari uchun pul jamg'arishni o'yladik. Oxirgi so'mimizgacha ketsa ham enamni asrab qolishimiz kerak edi. Siz esa 10 qopdan ziyodini gum qildingiz. Uning puliga qancha dori olsak bo'lardi. Dilhayo boshini egib o'tirar, kipriklari namlangani yanada qayg'uvash so'ylashimga undardi. Ammo u boshqa bir sabab ila ko'z yosh qilayotgan bo'lib chiqishi ham mumkin edi. Bir lahza sukut saqlab, so'ngra davom etish uchun og'iz juftlagandimki, Oltiboy aka chapak chalib yubordi. Yetare, meni onangni qotili qilib ko'rsatmoqchimisan? Xudo saqlasin, enam tirik. Ilohim ko'p yashasin. Aytmoqchimanki, onangga atalgan pullarni o'g'irlaganman-u, hayotiga xavf solganman. Qotil deganda faqat odam o'ldirgan kishi emas, odamni nobud qiluvchi sabablarni tug'dirgan kishi ham tushuniladi. Unday demoqchi emasman. Mayli, unda quloq sol. Nega men yer yutkur traktorlarda kezib yuraman? Sababi shuki, nasha izlayman, qoradori axtaraman. Dilhayo seskanish bilan otasiga boqqan edi, padar qo'l siltadi. O'g'irlash uchun yoki chekish uchun degan xayolga bormanglar. Men shunaqa bir maxfiy xizmatga yollanganman. Majbur bo'lganman shunga. Iroqliga tog'li rayonlardan tez-tez nasha keltirib turishadi. Bu yerda esa kontrabanda spirtlari arzon. Qaytishda spirt olib ketishadi. O'sha kuni menga xabar berishdi. Falon-falon nomerli zil mashinasida kartoshka boryapti. Taxminimizcha qoplardan birida nasha bo'lishi kerak deyishdi. O'sha zilda sen ham bor eding, Zafar. Kartoshkalarning puliga qancha dori olsak bo'lardi deysan. Buni bilmadim-u, lekin qoplar orasidagi nashaning puli
20 ta kasalni davolash uchun plus vrachlarga ham ulbul berishga yetardi. Yolg'on. Otam hech qachon nasha sotmaydi. Bortga chiqqanimda yo'q, nashani hidini oldim. Burnim itlarnikidan yaxshi ishlaydi uka, biroq topa olmadim. Qoplarni uloqtirdim. Ichkariga yo'l ochdim. Baribir ulgura olmadim. Balki eng ostida bo'lgandir. Tuhmat. Nasha borligini sizga xabar bergan kishilar nega biror postda to'xtatishmadi? Gapingdan sut hidi kelyapti. Bilib qo'y, giyohvandlik savdosiga qarshi kurashda dorini sezgan danoq ushladimi? To'rga bir yoki ikki kishi tushadi. Agar shoshmasalar sekin asta 10-20 talab odam ilinadi. Laqqa baliq it baliqdan keyin. Achinarlisi shuki, men mashinada nasha yo'qligini aytishimga qaramay, ular otangni iziga tushib bo'lishdi. Balki hozir qo'lga olishgandir ham. Kimning telefon nomerini bilasan? Hech kimnikini. Hozir sotka ko'paygan. Undan ham yo'qmi? Yo'q. Oltiboy akaning gapini tinglaganim sayin meni allaqanday sovuq itni junjuktiruvchi suv o'z tubiga tortib kelayotgandek edi. Gap ichim bo'lsa jinoyatchi aslida biz. Men, otam va Mahmud aka. U esa giyohvand moddalar savdosiga qarshi kurashuvchilarning iskovchi edi. Otang spirt haqida gapirganmidi? So'radi Oltiboy aka. To'g'risini aytaver. Men otangni qo'lga tushishi tarafdori emasman. Bir kishi tayinlagandi shekilli. Tushunarli. Oltiboy aka sigaret chekmoqchi edi, Dilhaya ko'z yoshini artib dedi. Dada, men ketaman. Achchiq qismatim shuki deya Oltiboy aka sigaretni g'ijimlab tashladi. O'z qizimga o'zim sovchiman. Ketaman deysan? Ertangdan javob ham berarman. Lekin ketishdan avval ayt. Seni zafarga fotiha qilsam bo'ladimi? Bu achchiq qismat emas dedi. Javob berdi Dilhayo dadillik bilan. Kimga turmushga chiqishimdan qat'iy nazar, to'yimda bo'lmasligingiz achchiq. Nafasingni siqil qizalog'im. Men nima ishlar qilib yurganingizni yaxshi bilaman. O'yin oxirida sizni ham qamoq kutyapti. Qachon dadamni ushlab ketishar ekan deb yurak hovuchlab yashayman. Bunday do'zax azobiga boshqa chiday olmayman. Eshityapsizmi? Baribir sizni qamashadi. Oltiboy aka mulzam bo'lib qoldi. Qizi ovozini yana bir parda ko'targach, eshik derazaga xavotirla ko'z yugurtirib, labiga barmoq bosdi. Seni oldingda aybdorman qizim, dedi u Dilhayoning boshini silab. Hech qachon kechirma meni. Dunyodagi eng baxtli oilaning eng baxtli qizalog'i bo'lishing kerak edi. Afsuski umring chekka shaharchadagi xudo qarg'agan bozorda o'tyapti. Bolaligingga ham hech kim havas qilmaydi. Men ham, Zafarning otasi ham qamalib ketsa-da, ikkovlaring baxtli bo'lishlaring kerak. Ertaga yo'q oshxonani sotib, ikkovingni Samarqandga yuboraman. O'zingizcha taqdirimni hal qila olmaysiz, dada. Biz ham o'zimizcha hal qila olmaymiz. Nega qizim? Miyangni aynitgan boboshni ham ertaga yo'q yo'q qilaman. Men haqimda bilgan bilmaganini qulog'inga quygan ko'rinadi. U haqda gapirmang, dada. To'g'ri, u gapirishga ham arzimaydi. O'zini sher sanab yurgan to'ng'iz u. Qassob deb yuribsanmi? La'natini. Go'sht orasiga nasha solib sotishini men ham yaqinda bilib qoldim. Iroqlining narkomanlari hech bo'lmasa yarim kilo go'sht olishiga hayron edim. Agar bir og'iz shipshib qo'ysam, hech kim boboshni qaytib ko'rmaydi. Dada, menga javob bering iltimos. Hozir ketmaysan-ku axir. Ertaga ketish uchun bugun javob olishga haqqim bordir. Oltiboy aka stulga qaytib o'tirdi. Ezg'ilangan sigaretiga achinib qaradi. Men ko'p narsani tushunib yetgandim. Faqat otam nasha olib kelgani yolg'on bo'lib chiqsa bas. 23-chi qism tugadi. Muallif Azamat Korjovov.
İbrətli hikayələr, həyati vəqiyələr və kündəlik həyatımızda uçuraydıgən vəqiyələr topləmə. Fəqət biznin kənəldə. İbrətli hikayə kənəli. İbrətli hikayə kənəli. Təşrif buyurin və kənəlimizgə abunə bulin.